Bugün pensiya tizimida bir qator qulayliklar yaratilishiga qaramasdan, hujjatlar borasida hamon ayrim muammolar yuzaga kelmoqda. Xususan, ish stajlarini tasdiqlata olmay sarson bo'layotgan fuqarolarni har bir hududda uchratish mumkin. Navoiy viloyat adliya boshqarmasi tomonidan bunday fuqarolarga huquqiy yordam berilmoqda. Davlatimiz qonunchiligiga ko'ra, byudjetdan tashqari pensiya jamg'armalari tuman va shahar bo'limlari tomonidan fuqarolarga pensiya tayinlanishi rad etilganida, bu ish ma'muriy sudlar tomonidan ko'rib chiqiladi. Ammo bugun xuddi shunday muammoga duch kelgan ko'plab fuqarolar adliya organlariga murojaat qilishmoqda. Joriy yilning mart oyida Navoiy viloyatining Konimex tumani adliya bo'limiga pensiya ta'minotiga doir 10 dan ziyod murojaat kelib tushdi. Murojaatlarning aksariyati pensiya va nafaqalar tayinlash komissiyasining mehnat daftarchasidagi yozuvlar bo'lsa-da, ish stajini inobatga olmaslik to'g'risidagi qaror ustidan shikoyat ma'nosida bo'lib, adliya bo'limi bu borada Navoiy tumanlararo ma'muriy sudiga fuqarolar manfaatini yoqlab da'vo arizasi kiritdi. Konimex tumanida yashovchi bir qator fuqarolar joriy yilning mart oyi o'rtalarida Konimex tuman adliya bo'limiga o'zlarining ishlagan byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi Konimex tuman bo'limi tomonidan inobatga olinmagan davrlarini pensiya tayinlashda inobatga olinishida amaliy yordam so'rab murojaat qilishgan edi. Ularning murojaatlarini o'rganib chiqib, tuman adliya bo'limi tomonidan Navoiy tumanlararo ma'muriy sudga tegishli arizalar kiritildi va mana bugun shu sudning qabul shaklida o'tkazilgan sayyor sudida ushbu arizalar ko'rib chiqilib, fuqarolarning huquqlari to'liq tiklandi va bizning arizamiz qanoatlantirib berildi. Mana bu ayol hozir 57 yoshda. Mehnat daftarchasidagi yozuvlar asosida ish staji hisobga olinmagani bois u shu kungacha pensiya ola olmayapti. Pensiyaga chiqa olmay qoldim. 57 yoshda ekansiz, nima uchun pensiyaga chiqa olmadingiz? Bilmaysiz, men trudovoylarimni arxivga berdim, 1-2 narsalar yo'q bo'lib ketgan, men chiqa olmadim, biroq istiganman, bog'chada istiganman, 5 yil istiganman bog'chada. Chorvachilikda mol baqqanman. Енді білмейсің, балдарды осыған оққан қосылса бір азғынтай шығамады үміттен. Ойлан-ойлан, соның үшін Adiliyaga murojaat qildim-da endi. Navoiy tumanlararo ma'muriy sudi tomonidan Konimex tumanidagi Navruz mahallasida o'tkazilgan sud jarayonida Qizlargul Sugirbayeva kabi 12 nafar fuqaroning pensiya ta'minotiga doir buzilgan huquqlari tiklandi.